Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli görürmeler. İstiklal gündelik haberlerimizi görüşünlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve Dünya Kün tertibindeki en mühim haberlerini huzurunda sunumuz. Qaynam istiklalar ekranımızda olsun. Törtüncü ayda Xitaydaki pul baxanlığı texamu tezleşti. Bu yıl törtüncü ayda Xitaydaki pul baxanlığı texamu tezleşken bulup mal bahası uda 3 ay örlügen. Fransiya xalqaro radiosining xabar qilishicha 4-oyda Xitoydagi pul baxalligi davomliq tezlashgan bo'lib, 11-may e'lon qilingan rasmiy sonliq ma'lumotda ko'rsatilishicha, iste'mol bahosi uda 3 oy o'xshash mazgildagidan 0.13% o'rligan. Xabarda deyilishicha, Xitoyning 4-oyidagi pul baxalligi nisbati Bloomberg agentligi analizchilarining mo'ljaridan yuqori bo'lib, ular 0.12% mo'ljallagan. Shundaqla 4-oyidagi pul baxalligi 3-oyidagi 0.11%dan xeyli yuqori bo'lgan. Xitoy davlatlik statistika idorasi bu haqda axborot e'lon qilib, 4-oyida oila ehtiyojining zo'r darajada eshib ketganligini bahona qilib ko'rsatgan. Ammo Xitoydagi mahsulotlarning zavoddan chiqish bahosi davomli tuvalligan bo'lib, ishlab chiqaruvchilarning baho ko'rsatkichi o'xshash mazgildagidan 2.5% tuvalligan. Bu yuzilish 2022 yilning oxiridan boshlab izchil davomlashmoqda ekan. Fransiya xabar agentligining xabar qilishicha, Xitoy xalqni ko'plab iste'mol qilishga rag'batlantirish uchun siyosat salmoqini oshirgan, ammo natija o'xshash bo'lgan. Xitoy 2024 yili GDPning 5% atrofida eshishini planlagan bo'lsa-mu, ammo navbatdagi ahvoldan qaraganda bu nishonni amalga oshirish qiyin deb qaralmoqda. Xitoy app detallar orqali chat eldagi tashviqotini kuchaytirgan. Yangi e'lon qilingan bir dokumentda ko'rsatilishicha, Xitoy app detallar orqali ishlatuvchilarning sonliq ma'lumotlariga erishib, chat eldagi tashviqotini kuchaytirgan. Amerika vazining 13-maydagi xabarida bildirilishicha, Xitoyning chat eldagi yolg'on tashviqoti haqida yangi bir dokument e'lon qilingan bo'lib, dokumentda ko'rsatilishicha, Xitoy rejimi Temu qatorliq app detallardan erishgan sonliq ma'lumotlar orqali chat eldagi nishonliq ommaning psixik moyilligi, qaror chiqarish andezisi, ijtimoiy orqa ko'rinishi va yuzlanishini tahlil qilib, chat eldagi qaratgan tashviqotning nuqtasi va yo'nalishini texamo kuchaytirmoqchi bo'lgan. Mutaxassislar bu haqda Amerika shaxsiy maxfiyatlikni qo'g'dash va sonliq ma'lumotlarning Xitoyga yiqishining oldini olish uchun texamo atrofliq bo'lgan sonliq ma'lumot maxfiyatligini qo'g'dash qonuniga muhtoj degan. Avstraliya strategik siyosat tadqiqot o'rni ASPI bu oyning 5-ida e'lon qilgan yangi dokumentda ko'rsatilishicha, Xitoy donliq applar, uyullar va tor supalaridan foydalanib, chat eldagi abonentlarning sonliq ma'lumotlariga erishib, nishondagi qo'llanuvchilarning ijtimoiy moyilligi, harakati va tadbir belgilash andisini egallagan. Bu jarayonda Xitoy tashviqot organlari bilan Xitoy pantexnika shirkatlari zich munosabati bo'lib, mazkur shirkatlar uyun detali ochquchilar Xitoy rejimining zo'r miqdordagi to'liqlama puliga erishgan. Amerika vazining ziyoratini qabul qilgan bir kishining aytishicha, u bir oy ilgari tunji qitim Xitoyning Temu app detalini tushirgan. U mazkur mol sotilish supasidagi uy bezaklarining bahosining Amazon qatorliq tor do'konlaridagi bahoga solishtirganda alohida arzon ekanligini, bahosining faqat 10dan 1ga to'g'ri keladiganligini ko'rgan va mol zakaz qilgan. Ammo 3 haftadan keyin topshirib olgan bo'loqni ochganda sotib olgan narsalarning o'yilganidan 10 hissa kichik ekanligini bayqagan. Shundoqli mollarning tasvirlangandek alohidaliklarga ega emasligini, tashviqotning butunlay soxta ekanligini bayqagan. U bunundan ümitsizlenip Temu app detalini derhal öçürüp etken. Ama onun bu tedbiri aldamçılık telefonları ve kısqı uçurlarının sanını azaytılmıgan. U bu haqta Amerika vazığa men Xitoyning app detalini çürgenden kin ilgirkigi qarğanda nurgun aldamçılık telefonunu tapşırıp aldım. Menin uçurlarım sansızlıgan kişilerge aşkarılandı degen. Xitoy devlet halkıgan bastırışını künsiri kengeytmekte. Xalqaro kechirim tashkiloti yangi dokument e'lon qilib, Xitoyning davlat xalqigan bostirish qilmishini kunsiri kengaytirish orqali chat elda o'qiyotgan o'quvchilarda qo'rqinch paydo qilganligini oshkorildi. Xalqaro inson huquqlari organi Xalqaro kechirim tashkiloti 13-may e'lon qilgan dokumentida ko'rsatilishicha, Xitoy rejimi chat eldagi o'quvchilarning siyosiy faoliyatlarga zarba berib, o'quvchilarda qo'rqinch kayfiyati paydo qilgan. Qisman o'quvchilarning oshkorlashicha Xitoy rejimi ularning yurt qolgan oila tavobiyatlariga parokandachilik solgan.
Xalqaro kechirim tashkilotining dokumentida 2018-yildan 2023-yilgacha bo'lgan aralig'da G'arbiy Yevropa va Shimoliy Amerikadagi 8 davlatdagi universitetlarda o'qiyotgan 32 Xitoy o'quvchisi bilan qilingan suhbat naql etilgan bo'lib, Xitoyning siyosiy faoliyatlarga bo'lgan cheklamasi davlat xalqigan bostirish shaklini borgan siri kengaytganligi o'tirg'i qo'yilgan. Ziyoratni qabul qilgan Xitoy o'quvchilarining aytishicha, ular Tiananmen qirg'inchiligini xotirlash qatorliq faoliyatlarga qatnashgandan keyin Xitoydagi urug' tuqqanlari ko'p qatim tahdidga uchragan. Dokumentda oshkorlanishicha, Xitoy rejimi Xitoy o'quvchilarining oila a'zolarining pasportini bekor qilgan va ularni ishdan quvgan. Ularning pensiya ta'minotini bermagan, hatto ularning shaxsiy erkinligini cheklagan. Putin davlat mudofaa ministrini vazifasidan qoldirdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin davlat mudofaa ministri Sergey Shoyguni vazifasidan olib tashladi va uning o'rniga sobiq muavin bosh minister Andrey Belovosovni vazifaga tayinlashni taklif qildi. Turkiya Avaz radiosining xabar qilishicha, Rossiya parlamentining yuqori palatasi hisoblanadigan Federatsiya kengashi bayonot e'lon qilib, Putinning o'zining huquq doirasida ministerlarni vazifaga tayinlash uchun bekitgan kishilarning tizimligini parlamentga sunganligini bildirgan. U tashqi ishlar ministerligiga hozirgi minister Sergey Lavrovni, davlat mudofaa ministerligiga sobiq muavin bosh minister Andrey Belovsovni taklif qilgan. U qarorname chiqarib, Rossiya xavfsizlik kengashining bosh kotibi Nikolay Patrushevni vazifasidan qoldirib, uning o'rniga Sergey Shoyguni tayinlagan. Putin tarafidan 2012-yili davlat mudofaa ministerligiga tayinlangan Sergey Shoygu Rossiya armiyasini 2015-yili terrorlik tashkiloti Daishga qarshi kurash qilishni sabab ko'rsatib, Suriyada urushga solgan va Suriyadagi harbiy harakatlarga yetakchilik qilgan. Ukraina Rossiya urushi boshlangan 2022-yili 24 fevraldan tortib harbiy qismlarni o'zi bir qo'llik boshqurgan. Rossiya Federatsiya kengashi 14 maygacha Putin tarafidan sunilgan minister va xavfsizlik kengashi nomzodlariga qarab chiqdi ekan. Erdo'g'on dunyo islom olimlari muzokara yig'inida so'z qildi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Istanbulda o'tkazilgan dunyo islom olimlari muzokara yig'inining ochilish marosimiga qatnashdi va so'z qildi. Erdo'g'on yig'inda biz rak kasaliga giriftor bo'lgan bemorlarni o'z ichiga olgan mingdan ortiq g'azzalik bemor va yordarlarni davlatimizning har qaysi doktorxonalarida davolayotimiz. Vijdonga ega davlat va jamiyatlardan boshqa dunyo sistemasining xo'jayinlaridan Isroiliyaga besim qilishni kutish butunlay behudilik. Biz Isroiliyaning vijdon ovozini yahudiy dushmanligi kaltiki bilan ujuqtirishiga ruxsat qilmaymiz, dedi. U G'azzada Isroiliyaning hujumlari boshlangan 2023-yili 7 oktyabrdan buyon insoniyat tarixidagi eng vahshiyona qatliamlardan birining yuz berayotganligini eskertib, Isroiliya begunoh qon to'kishni davomlashtiryapti. 15 ming kichik bola vahshiylarcha o'ldirildi. 35 ming falastinlik qarindoshimiz shahid qilindi. 2 million kishi yurt makonlaridan qochishga majbur bo'ldi. 7 oktyabrdan ilgirimi usti uchuq turma bo'lgan G'azza 219 kundan buyon Gitler Germaniyasida ko'rilgandek qirg'in qilib yo'qotish lageriga aylandi, dedi. U yana barliq davlatlarini boldirroq Falastin davlatini itirof qilishga chaqiraman. Hamas G'azzada uzun muddatlik urush to'xtatish yo'lida muhim qadamni bosdi. Isroiliya bosh ministri Netanyahu hukumati bo'lsa, Rafahdagi begunoh kishilarga hujum qilish bilan javob berdi, deganlarini ilova qildi. Hurmatli ko'rmalarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Ayting programmamizni ko'rishguncha aman bo'g'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.